Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kul a'udhu bi rabbin nas surasının tefsiri. Bu sura ve ondan evvelki sura kul a'udhu bi rabbil falak surası. Muavvizatayn deb nomlanadi, ya'ni panoh berguvchi suralar degani. Allohning izni bilan bu suralar panoh berishadi. Allohning kalomi Allohning sifati degani. Allohning sifati bilan panoh so'rash joiz, chunki u mahluq emas. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de aytadı ki Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil khannas, allazi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ve nas. Qul aytin. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. A'udhu bi rabbin nas. Adamlarını Rabbeden, adamlarını perverdigardan panah sorayman deb aytin. Malikin nas odamlarni podshohidan, egasidan panoh so'rayman. Ilahin nas odamlarni sig'inadigan ilohidan panoh so'rayman. Deb ayting dedi. Ibn Kasir rahmatullohi alayhi aytadilar, "Hazihi thalathu sifatin min sifati Rabbi azza va jal." Ushbu 3 sifat Rob taoloning sifatlaridan biri. Allah subhanahu wa ta'ala o'zini ushbu surada 3 ta sifat bilan sifatlayapti. Rububiyat, mulk. Mulk ham rububiyatni ichiga kiradi. Hamda uluhiyat bilan. Uluhiyat bu ilohlik. Demak, Alloh taolo Ibn Kasir rahmatullohi aytadilar, demak Alloh fa huwa robbu kulli shay'in va malikuhu va ilahuhu. فَجَمِيعُ الْأَشْيَاءِ مَخْلُوقَةٌ لَهُ Demek Allah Ta'ala, Rab Ta'ala her kandey narsana Rabbisi, her kandey narsana padişahı egesi ve her kandey narsanin ilahı. Cemiki barlık her kandey narsa uzat üçün mahluktur, uzatının yaratkenidir. Hamma uzatının mülkü astıda, uzatke kuldur. فأمر المستعيذ أن يتعوذ بالمتصف بهذه الصفات من شر الوسواس الخناس. Demek Allah Ta'ala buyur yaptı. Panah soraguvchilarga. Mana shunday sifatlar bilan sifatlangan zotdangina panah sorashlariga buyuradi. Ya'ni odamlarni Robbi, odamlarni podshohi, odamlarni ilohi. Nimaning yomonligidan? Vasvas bo'lgan, xannas bo'lgan shaytonning yomonligidan. Vasvas va xannas bo'lgan shaytonga o'tishdan avval a'udhu kalimasiga biroz to'xtarsak, a'udhu bu panoh so'rayman degani. Altaji'u, ya'ni panohlanaman, iltijo qilaman degani. Bu ibodat. Bilasizlar, oldin aytganmiz, ibodat bu nima deganmiz? Ha. Alloh taolo yaxshi ko'radigan, rozi bo'ladigan, zohiriy va botiniy har qanday so'z va amalni jamlaguvchi ismga ibodat deyiladi. Nimaki qilmaylik, o'sha ishni olagar Alloh yaxshi ko'rib, undan Alloh rozi bo'ladigan bo'lsa, o'sha ishni qilish ibodat. Nimaki gap gapirmaylik, agarda ana o'sha gapdan Alloh rozi bo'lib Alloh uni yaxshi ko'radigan bo'lsa, o'sha gapni gapirish ibodat degani. Ibodatni esa Allohdan o'zgiga sarf qilish esa shirk bo'ladi. Insonning amallarini habata qilib tashlaydi. Ha. Panoh so'rash ham mana shunday ibodatlardan biri. Kimda-kim buni Allohdan o'zgiga sarf qiladigan bo'lsa, Alloh saqlasin, Allohdan panoh so'ragandek mahluqdan panoh so'raydigan bo'lsa, butun qalbi bilan o'shanga talpinib bu katta shirk bo'ladi, insonning amallarini habata qilib tashlaydi.
Ammo panoh bo'lishga arziydigan mahluqdan panohlanishlik bu joiz. Masalan, tog'da ketyapsiz-da, yomg'ir yog'ib yubordi, g'orni ichiga kirib ketdingiz. Bu bamisol sizga panoh bo'ldi, sabab bo'ldi. Bu jihatdan joiz. Lekin qalbni o'shanga topshirib, Allohdan panoh so'raganday panoh so'raladigan bo'lsa, panoh so'rash mahluqdan. Bu Allohdan o'zgaga mumkin emas, kim buni qiladigan bo'lsa, shirk keltirgan bo'ladi-da, Alloh taolo shirkni kechirmaydi. Agarda o'shan bilan o'tib ketadigan bo'lsa. Alloh subhanahu va taolo oyatni davomida aytdiki, min sharril vaswasil xonnas dedi. Xonnas yashirinib olguvchi. Vaswas vaswasa qilguvchi shaytonning yomonligidan panoh so'rayman deb ayting dedi. Demak, insonni shayton vaswasa qilib turadi. Uni nomi vaswas, vaswasa qilguvchi degani. Ibn Kasir rahmatullah alayh aytadilarki, ash-sharru al-waswasul khannas, ya'ni vaswasa qilguvchi, yashirinib olguvchi u va huwa ash-shaytonul muwakkalu bil insan, insonga topshirilgan. Insonni adashtirishga, insonni vaswasa qilishga topshirilgan shaytondir. Ha? فَإِنَّهُ مَا مِنْ أَحَدٍ مِنْ بَنِي آدَمَ إِلَّا وَلَهُ قَرِينٌ يُزَيِّنُ لَهُ الْفَوَاحِشَ. Odam bolalaridan birontasi unga fahshlarni ziynatlab, yomon gunoh ishlarini unga ziynatlab berib turguvchi shaytondan xoli emas. Ha? Qorin deb nomlanadi shaytonni. Qorin degani nima degani? Ya'ni doim birga yurguvchi degani, oldida yuradigan degani. Har bir inson ichida demak shayton bor. Har bir insonning ichida unga alohida berilgan shayton bor. Ibn Kasir rahmatullohi alayhi shunga ishora qilyaptilar. Va la ya'luhu juhdan fil xabal. Har qancha harakat qilsa ham uni vaswasasidan adashtirishidan inson qochib qutula olmaydi. Wal ma'sum man asamalloh illa Alloh saqlaganlargina saqlanib qoladi. وقد ثبت في الصحيح انه ما منكم من احد الا قد وكل به قرينه. صحيح حديثه امام مسلم روايت qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, sizlarning har biringizning ichiga bittadan qorina berilgan, birga yuradigan shayton berilgan dedi. Qalu va anta ya Rasululloh, so'rashdi sahobalar, ya Rasululloh sizga ham berilganmi deyshudi. Qal na'am illa anna Allohu a'anani alayhi fa aslama. Ha, menda ham bor. Faqat Alloh menga unga qarshi yordam berdi. U musulmon bo'ldi, ya'ni meniki musulmon bo'ldi deyapti. Fala ya'muruni illa bi khayr. Meni ishimdagi faqat meni yaxshilikka buyuradi deb aytdilar. Wa thabata fi sahih an Anas wa yana Anas radhiyallohu anhu dan Imom Muslimning sahihlarida kelgan yana bir hadis. في قصة زيارة صفية النبي صلى الله عليه وسلم وهو معتكف. صفية أنامز بنت حيي ملة يهودي ملة دان بوليان أنامز إسلام نخبر كوليان أنامز پيغمبر صلى الله عليه وسلم زيارات خلب مسجد كيراد پيغمبر مز اتكافت اوتريان ادلار شندا پيغمبر عليه السلام أنامزن اوغي كتت فيه ايدب عالب چخف كتي يفسه كيشاسه تنده. فَلَقِيَهُ رَجُلَانِ مِنَ الْأَنصَارِ. Ansorlardan bo'lgan ikkita kishi payg'ambar aleyhissalomga yo'liqib qoladi. Ha? Yo'liqib qolishib, shunda falamma ra'aya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam asra'a faqala Rasululloh ala rislikuma innaha Safiyatu bintu Huyay. U ikki ansoriy sahoba payg'ambar aleyhissalomni ayol kishi bilan kelayotganini ko'rishgan paytda shoshilib qolishadi. Ha? Shoshib qolishadi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga ala rislikuma deydi. Ya'ni turtiringlar deydi. Shoshmanglar. Oldilariga kelganlaridan keyin innaha Safiyatu bintu Huyay dedilar. Bu mening ayolim, Huyayning qizi Safiya. Shunda u ikki sahobiy
Fakala subhanallah ya Rasulallah. Subhanallah ya Rasulallah, biz sizge güman kılamadik. Sizge karşı biz yaman güman da bular mı deyik deyişkende Peygamber aleyhisselam aytadılar. İnne şeytana yecri min ibni Adem'e mecraddam. Elbette şeytan Adem bolasından kan tomurları da süzüp yuradı, okup yuradı. Ve inni hoşitu en yakzife fi kulubikuma şey'en ev kâle şerran. Men sizlerini kalbilerge şeytan yomonlikni yoki bir narsani tashlab qo'yishdan qo'rqdim dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ikinci delil insonning ichida shayton bo'lishligiga. Insonni qon tomirida oqib yuradi. Uning ishi nima? Uning ishi nimadan iborat? Vasvasadan iborat. Insonni vasvasa qiladi, qalbiga g'urg'ula soladi. Ha? Inson shayton vasvasa qilgandan keyin o'zi gunohdan chiqdi bir gunohdan. Gunohdan chiqa olmayapti. Shaytonni vasvasasi bilan yana bir gunohga tushib qoladi. Masalan, gunoh qildi-da, siqilib yuribdi-da, shu gunohdan qutulish uchun aroq ichib yuboradi masalan. Yoki bo'lmasam Alloh saqlasin, buzg'unchi bolalarning sifatlaridan biri ular harom xarish yurib yuborishadi. Ha, yuragi siqilib qoldilar. Ha. Qalbidagi ana o'sha og'riqni, gunohni ta'sirini ketkizmoqchi-yu, yana bir gunohga qo'l urdilar. Bu shaytonning vasvasasi. Shu gunohga qiziqtirib, aroq ichishga qiziqtirib, shu bilan charg'iysan deydi-da, yoki bo'lmasam hozirgi yoshlarda telefon ko'rishchiga. Siqilib uyga keldi, o'z gunoh qilib qo'ygan, kechasi yana bir telefon ochib turib, fahsh narsani ko'radi. Bu ham shaytonning vasvasasi. Bu shaytonning ayni vasvasasi. O'zi shayton shuni xohlayapti. Shuning uchun buni yomonligidan panoh so'rashga Alloh subhanahu va taolo buyuryapti. Barchamizni payg'ambar alayhisalomga panoh so'rayman. Yashirinib olguvchi va vasvasa qilguvchi shaytonning yomonligidan panoh so'rayman deb ayting, deb aytyapti. Imom Nasoiyda kelgan Abu Zar roziyallohu anhu ning hadisida esa qol ataytu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam وهو في المسجد فجلست فقال يا أبا ذر هل صليت قلت لا قال قم فصلي قال فقمت فصليت ثم جلست فقال يا أبا ذر تعوذ بالله من شر شياطين الإنس والجن قال قلت يا رسول الله وللإنس شياطين قال نعم أبو ذر رضي الله عنه اعتد بو حديث oyatni davomini tafsiri. Alloh taolo aytdiki, yashirinib olguvchi vasvasa qilguvchi shaytonni yomonligidan panoh so'rayman deb ayting, u shayton insonlarning qalbiga vasvasa soladi. Qalbiga vasvasa soladi dedi. Ortidan nima dedi? Minal jinnati va nas dedi. Ular shaytonlar insonlardan bo'ladi hamda jinlardan bo'ladi. Jinlardan bo'lgan shaytonlar bizga ma'lum. Ular bizga ko'rinmaydigan olam. Allah Teala aytgan edik, innahu yarakum huwa va qabiluhu min haythu la tarawnahum. U iblis va uning qabiladoshi. Qabiladoshidan murod kimlar? Jinlar. U iblis va uning qabiladoshi jinlar sizlarni ko'rib turadi. Sizlar ularni ko'rmaysizlar. Sizlar ularni ko'rmagan holda ular sizlarni ko'rib turadi dedi. Demak, ular bizdan yashirin olam. Balki atrofimizda bordir hozir jinlar, shaytonlar. Bular jin shaytonlari. Biz ularni ko'ra olmaymiz, yashiringan. Endi insonlarning ham shaytonlari bor ekan. Abu Zar roziyallohu anhu shuni aytibdilar. Masjidga keldim, Rasulullohning oldiga o'tirdim. Uzat 2 rakat namoz o'qidingmi, ey Abu Zar dedilar. Yo'q degan edim, 4 rakat namoz o'qi dedi. Namoz o'qidim, so'ngra o'tirdim. Shunda payg'ambar alayhisalom aytdilar: "Ya Abu Zar, ey Abu Zar, ta'awuz billahi min shayatinil insi val jin. Allohdan inson va jin shaytonlarini yomonlikdan panoh so'ragin", dedilar. Faqultu men aytdim: "Ya Rasululloh, valil insi shayatin, odamlarning ham shaytonlari bormi?" deb aytdim. "Qala na'am", aytdilar. "Ha, odamlarning ham shaytonlari bor", dedilar. Bu Nasoiydagi hadis insonlarning ham shaytonlari borligiga dalolat qiladi.
Endi ikovlari ham insonni qalbiga vasvasa solar ekan. Jin shaytonlari ham, inson shaytonlari ham insonlarning qalbiga vasvasa solar ekan. Qanday qilib? O'zi inson shaytonlari bormi o'z hayotda? Hadisdan bilinyaptiki bor ekan. Ular qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Alloh taolay aytibdiki, xonnas deyapti. Endi ular ham yashirinib qolgan ular. Ular ham yashirin ular. Ha, ular ham insonlardan bo'lgan shaytonlar, ular ham yashirin. Qaysi jihatdan yashirin ular? Ular ichi tashi boshqa. Munofiqlar. Oldingizga do'st bo'lib keladi. Orqangizdan xanjar uradi. Sizga men sizni har yerda gapirishsa sizni yoniz olayapman deydi. Aslida har yerda gijgijlab yurgan ham o'zi bo'lib chiqadi. Ha? İçi taşı başka münafıklar. Hatta Peygamberimizin ayalı Ayşe anamız ham bundan salamat kalamadı. Ayşe anamızın namusu geçe tıltık gizliştiler. Ana oşa insanlarını, şeytanları. Onların işi ham insanın kalbiyle vasatı salış. Yok yapılarını apkere çakımçılığı kırıp adamlarını uruşturdu bir barış. Onu yapıdan ki insanın kalbi sıkıladı. Vasatı salıngan buladı. Ha? Allah subhanahu ve teala ular haqida mana Mujodala surasida aytadi. Innaman najwa minash shayton. Sir pinhona gaplashish bu shaytondandir. Liyahzunal ladina amanu. Iymon keltirgan mu'minlar xafa bo'lib mahzun bo'lishliklari uchun, tushkunlikka tushishlari uchun. Valaysa bidorrihim shay'an illa bi'iznillah. Baribir ular Allohning izni bilangina ularga zarar berishadi. Zarar berisha olmaydi Allohning izni bilangina. Va alallohi falyatawakkalul mu'minun Allohga mu'minlar tavakkul qilsinlar. Ha, bular mu'minlarni xafa qilish uchungina vasvasa qilishadi. Mu'minlarni xafa qilish uchungina odamlar qalbiga vasvasa solishadi. G'ulg'ula solishadi. Mu'minlarni xafa bo'lish uchun o'zaro pichirlashib gaplashishadi. Unga qarshi hila qilishadi, mu'minga qarshi haq ahliga qarshilik qilishadi. Bularning ishi shu. Mu'minlar xafa bo'lsin, mu'minlar tushkunlikka tushsin, mu'minlar toyilsin. Haq ahli toyilsin. Bularni vazifasi inson shaytonlarining vazifasi shulardan iborat. Alloh subhanahu va taolo mana An'om surasi 112-oyatda aytadiki, bu nafaqat haq ahli, haq ahlini yo'lboshchilari bo'lgan jamiyki payg'ambarlarda xuddi shu narsa bo'lgan. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Ey Muhammad alayhisalom, sizga bor yo'g'i sizdan oldingi payg'ambarlarga aytilgan narsa aytiladi. Sehrgar deyishgan, ha, yolg'onchi deyishgan, majnun deyishgan, hammasi sizdan oldingi payg'ambarlarga aytilgan gap. Payg'ambarlarning izdoshlariga ham xuddi shu gaplar aytiladi. Va kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Shuningdek biz har bir payg'ambar uchun insu jindan bo'lgan shaytonlarni dushman qilib qo'ydik. Ular o'zlariga quloq solguvchilarni aldash uchun ayrimlariga go'zal yaltiroq so'zlar tashlab vasvasa qiladilar. Ha. Shuning boyagi gap. Maqsad shu mu'minlarni xafa qilish. Mu'minlarni tushkunlikka tushuntirish, mu'minlarni toyiltirish. Mu'minlar haq ahli xizmatidan to'xtasa. Bularning vazifasi shu. Qalbiga g'ulg'ula solib qo'yadi, sizni palonchilar manaqa deyishyapti, lekin men bunaqa emas deb qo'ydim. Unday bunday qayerdagi gaplar shaytonlik qiladi. Alloh subhanahu va taolo ularni yomonliklaridan o'zi bizlarga panoh bergan bo'lsin. Inson va jinlarni, shaytonlarni, inson va jindan bo'lgan shaytonlarning yomonligidan Alloh subhanahu va taolo barchamizga o'zi panoh bergan bo'lsin. Assalomu alaykum ala nabiyina Muhammad va ala alihi